Egalari hech qachon aytmaydigan o'yinchoq mashinalarning hiylalari. Ularni ulashga harakat qilganingizda o'yinchoqlar har doim yarim yo'lda tushib ketadi. Bu bizning aybimiz emas, balki o'yinchoq mashinalar egalari ataylab ularni zaiflashtirgani. Lekin bu videoni ko'rgandan so'ng har qanday o'yinchoqni osonlik bilan tutib olishingiz mumkin. Videoning davomini ko'rishdan oldin obuna bo'lishni unutmang. Avvalo joystikni 2 marta yuqoriga va pastga 2 marta silkiting. So'ng 3 marta chapga, 3 marta o'ngga buring. Nihoyat taxminan 3 soniya davomida ulagich tugmasini bosib turing. Tizim sozlamalari ekranda ko'rinadi. Oddiy sozlamalardan sovg'a darajasini topib, 25 ni 1 ga o'zgartiring. Saqlang va chiqing. Bu o'yinchoqni ushlashni osonlashtiradi. Shu kabi foydali ma'lumotlar uchun sahifamizga